Avokado foydalimi? Avokado juda foydali meva hisoblanib, u to'yimli, sog'lom yog'lar, vitamin va minerallarga boydir. Avokadoning asosiy foydalari: tarkibidagi to'yinmagan yog'lar xolesterinni kamaytirishga yordam beradi. Avokadoda hatto bananga qaraganda ko'proq kaliy bo'lishi mumkin. Qon bosimini me'yorda ushlab turishga yordam beradi. Tolaga boy, ichak qochishini kamaytirishga va ichak faoliyatini yaxshilashga yordam beradi. Tarkibida lutein va zeaksetin antioksidantlari mavjud. Yosh o'tishi bilan bog'liq ko'z kasalliklari xavfini kamaytirishga yordam beradi. Yog' va tolalarga boy bo'lgani uchun ochlik hissi kechroq paydo bo'ladi. Vazn nazoratida foydali bo'lishi mumkin. Avokadoda vitamin K, vitamin E, C, B5, B6, B9 vitaminlari mavjud. Kaloriyasi nisbatan yuqori. 100 grammda taxminan 160 kilokaloriya mavjud. Ortiqcha iste'mol qilish vazn ortishiga olib kelishi mumkin. Ba'zi odamlarda allergik reaksiya kuzatilishi mumkin. Kuniga qancha iste'mol qilish kerak? Bir avokadoning 2 o'rtacha bo'lagi yaxshi me'yordir. Faol hayot tarziga ega bo'lganlar bitta avokado ham iste'mol qilishi mumkin, lekin umumiy kunlik kaloriya hisobga olinishi kerak. Qanday iste'mol qilish kerak? Non ustiga ezib, salatga qo'shib, tuxum bilan ham iste'mol qilish mumkin.